أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين ثم أما بعد قال تعالى تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوًا في الأرض ولا فسادًا والعاقبة للمتقين الله تعالى يتذكي Ana şu ahiret diyarını yeryüzüde alilik ve fasadını istemeyen kişiler için kılıp yürürümüz. Akıbet takvadarlar üçündür. Kur'an sureleri tefsirden El-Fecr suresinin tefsirine kilgendik. El-Fecr suresini yukarıdaki ayet bilen başlaştıkdı. En münasip deb topdik. Nega desa çünkü Al-Fajr surasining ma'nolari uch narsaga e'tibor qaratilgan. Birinchisi zulm va uning oqibati. Ikkinchisi insonlarning dunyoda yashashligida qonun bo'lgan bir fikrlarni to'g'irlash. Odamlar dünyada fikir bilen yaşaydı. Çünkü üçün insan yaşaştı fikirlerde doğrulab alış gerek. El-Fecr surasını itibar karatken ikinci kısmı dünyada kanaka fikirler bilen yaşaş gerek. Bana şu manada. Üçüncü kısmı ise takvadorlar. Onların akıbatı. Şunun üçün suranı yukarıdaki ayet bilen başladık. Allah Teala ahiret diyarını kimge nasip kılıçlığını haber kılıyordu. Tilke darul ahira nec'aluha lillezine la yuridun uluven fil ard ve la fesada. Ahiret diyarını yeryüzüde kettelik fesatı istemeyen kişilerge veriyoruz. Akıbet takvadarlardaki diyordu. Biz bu ayetini surege kanakengi münasebetleri barligini her yerine sure esnasında köp tohtalamız. Demek ki karesek yine şu mana. Biz şu vaxt geçirmeden tafsir dersinden 26'da ders kigen bulsak. Değerlik hemmesi Mekke'de nazil bugün sureler hakkında ders buluyordu. Ve yine tekrar ayeti yapımız Mekke'de nazil bugün surelerde fakat insanki akide noktaya yaptı. Akide ne meyken o dese zulüm tuğyanın akıbatı kanaka buluşunu biliş. Dünyada kanaka yaşaştı urganış. Taqvodorlik oqibati qanaqa bo'lishini bilish. Shundan eng kichkina surani qarasangiz, masalan, Inna a'toynakal kavsar surasi. Biz sizga kavsarni berdik, Robbingizga ibodat qiling, sizni haqoratlayotganlarning oqibati tugagandir dedi. Demak, shu kichkinagina 3 ta oyatdan iborat surada qarasangiz ham xuddi shu aqidani o'rnashtiryapti. Taqvodorning oqibati zolimning oqibati va dunyoda qanaqa yashashlik kerakligi. Fasolli robbika vanhar. Robbingizga namoz o'qib, qurbonlik qilib yashang deyapti. Yoki xuddi shu hajmdagi Asr surasiga qarasak ham xuddi shu ma'no. Asrga qasam ichib Alloh taolo inson zoti borki ziyonda, faqat solih amal qilganlar bundan mustasno deyapti. Endi mana bu Fajr surasiga o'xshagan bir bit 30 oyatdan iborat surani qarasak ham yana xuddi shu aqidani o'rnashtiryapti. Zulüm tuğyan akıbatı, dünyada yaşaştı fikirde, dünya karıştı tuğrulu alış gireliğe ve kim takvador bulup yaşasa, kanaka akıbatki erişliğe. Tekrar bana şu akide kele uğradı. Lekin hılmakıl üslublarda. Çünkü adam zatı himmeti arkılda. Kimdir mesela, men kub bırakın ki misallarda çümmek olamam dedi, aklım işlemek olamam. Menge
bir dona bir misol bilan aytib bering, shu menga kifoya qilsin deydi. Ana shunaqa odamlarni himmatiga, aqliga mos qilib Alloh taolo kichkinagina bir suralar nozil qiladi. Xuddi shu aqidani o'z ichiga oladi lekin. Inna atoynakal kavsar masalan. Yoki val asr surasi. Endi ba'zi odamlarda himmat ko'taradi, uzoqroq, batafsil, keng misollar bilan yaxshilarning oqibatidan ham bir misollar keltirib bering deydi. Yomonlarning oqibatidan ham bir misollar keltirib bering deydi. Ana ularga atab keyin xuddi shu aqidani o'z ichiga olgan, lekin kengroq misollar bilan bo'lgan suralar tushgan. Masalan, Val Fajr surasi. Lekin asosiy maqsad bitta. Makkada nozil bo'lgan suralardan asosiy maqsad bitta uki zulm tug'yonning oqibati yomonligi, yaxshi inson bo'lishlikda oqibati qanaqaligi va dunyoda yashashda qanaqa bir fikrlar bilan yashash kerakligi. Ana shu aqida. Shunaqangi aqidani payg'ambarlar ummatlarga da'vat qilib kelganda qayta-qayta singdiravergan. Buni hattoki kofirlar ham tushungan, buni bezor qilib shu gapni takrorlayverib degan. Mana Nuh alayhissalom kirib 950 yil shu gapni gapirgan. Yaxshi odam bo'lib yashash kerak, dunyoda fikrlashni to'g'rilash kerak degan fikrni Nuh alayhissalom 950 yil tushuntirgan. Qavmi shuning uchun Nuh alayhissalomga aytganki, "Qolu ya Nuh, qad jadaltana faksarta jidalana fatina bima ta'iduna in kunta minas sodiqin" deydi. Ey Nuh, biz bilan tortishurding, tortishurding shu masala ustida, biz bilan hatto ko'p tortishvording, juda ham. Bezorimiz chiqarding dedi yana. Hattoki shu darajada ana shular seni aqidani singdirish kerak. To insondan meyvasi ko'rinmaguncha shu aqidan. Ya'ni nima u aqidani meyvasi desa, inson to'g'irlanmaguncha ana shu narsa takrorlanaveradi. Quruq aytiladigan gap emas, shuni samarasi ko'rinmaguncha shu aqida demak o'rnashmagan degan. Ana kofirlar hattoki aytib-yoryaptiki, Xodi jadaltana, buncha ko'p tortishasan shu masala ustida biz bilan deb. Faksarta jidalana, biz bilan talashuvni ko'paytirib yording. Agar shu rost bo'lsang, shu olib kel azobingni. Kofirda oqibati unday bo'lgan deysan, kofirda oqibati bunday bo'lgan. Olib kel shu azobni deb yordi, hattoki mana. Demak, mana bu aqida Makkada men Rasul sallallohu alayhi vasallam ham shu narsani shuncha har xil suralar bilan odamlarga tushuntirdilar. Va yana bir yerda takror aytayapmiz, faqat qasam bilan keladi shu. Nimaiki bir ular buyuk deb tan olgan narsasi bo'lsa, Alloh shunga qasam ichib keltirgan. Bu surada ham xuddi shunaqa Alloh taolo fajrga qasam ichib boshlayapti. Val fajr deyapti. Fajr ya'ni tong degani. Tongni nimaga fajr deyiladi? Fajr aslida arab tilida yorilish degani. Shuning uchun hamma bombani portlashligiga ham infijor deyiladi arab tilida. Bu biz Qur'onni tushunishimiz uchun va Qur'ondagi kalimalarni ortidan nima ma'nolar iroda qilinyapti, ana shuni tadabbur qilishimiz uchun majburmiz lug'atga qaytish kerak. Lug'atda fajr nima degani? Fajr aslida infijor, ya'ni yorilish degani. Yuqorida aytganimizdek, bomba portlashligiga ham infijor deyiladi. Yorilish. Yani bir narsaga bosim o'tkazilaversa, yani bomba qanday portlaydi? Uni haddan ziyod ustiga bosim o'tkazilganligidan keyin oxir yorilib ketadi. Harorat bilanmi yoki boshqa uslubda unga o'zini toqatini ko'tara olmaydigan darajada ustiga bosim o'tkazilgandan keyin oxir yorilib ketadi. Ana shuni infijor deyiladi. Demak, fajr yorilish degan. Tongni nimaga fajr deyiladi? Ya'ni bomdod vaqti nimaga fajr deyiladi? Tun zulmati shunday qorong'ulashadiki, eng qorong'ulanish cho'qqisiga yetgan vaqt to'satdan yorishish boshlanadi birdaniga. Xuddiki haligi zulmatda bir narsa portlagandek yorishish boshlanadi. Quyosh chiqayotgan tomondan yorishish paydo bo'lib boshlanadi. Ya'ni zulmatni yorib nur chiqa boshlaydi. Ana shuni fajr deyiladi. Alloh ana shu fajrga qasam ichyapti. Demak, bu aynan tong vaqtiga emas. Tongga qasam ichyapti, to'g'ri. Lekin tong vaqtida bo'ladigan hodisaga qasam ichyapti. Bu nima hodisa desa, qanday zulm qattiqlashsa, ortidan keyin yorishib keladigan mana shunaqangi nur bo'ladi. Mana shu aqidani biz tushunib olishimiz kerak. Qanday zulmat qattiqlashsa, ortidan shuncha yorug'lik bo'ladi.
Adam zat ki hem kutlu çünkü kendi küçülük basın bulsa ortadan kelirgen yutuğam çünkü katta bulad. Yukarıda etkimizde bombanın kançalık zicliliği katta bulsa portlaşı çünkü katta bulad. Mana bitta akide bu bizge manşı doğru getirdi. Allah facir ki kasam içi yap çünkü. Atraftaki bunaqa ki biz o'rganib qolgan borliqdagi hodisalar mana shu tong, tun, bir-biriga zid narsalar, nur, zulmat, issiq, sovuq degan narsalar Alloh ana shuni borliqda ko'rsatganda bizga dunyoda shariatda yashashlikdan o'rgatadi. Shunchaki kun botib, tun chiqib va hokazo bo'layotganligi yo'q, bizga shariatni ham o'rgatadi. Masalan, odamlar ko'plarda bir fikrlash bo'ladiki, qaniydi hamma yaxshi odam bo'lsa deydi. Yani mana shunaqa fikrlash bor, hamma bir iymon keltirsa deydi. Qaniydi hamma yaxshi odam bo'lsa. Bu xuddiki qaniydi tinimsiz kunduzi bo'lsa degan odamning gapiga o'xshaydi. Alloh shuning uchun bizga shar'iy fikrlashni to'g'rilash uchun tabiiy fikrlashga bizni o'rgatadi. Ya'ni tabiatni fikrlashga o'rgatadi. Ya'ni shariatda tushunchangizni to'g'rilamoqchi bo'lsangiz, borliqqa qarang, tushunchangiz to'g'ri bo'ladi. İnsan agar hamma qaniydi yaxshi odam bo'lsa desa, go'yoki qaniydi tinimsiz kunduzi bo'lsa degan odamga o'xshaydi. Bu mumkin emas unaqa bo'lishligi, tinimsiz kunduzi bo'lishligi. Alloh shunaqa qilib yaratib qo'ygan. Nimaga mumkin emas? Chunki inson o'zi toqat qila olmaydi unaqa hayotga. Tinimsiz kunduzi bo'lsa, Alloh oyatda aytgandek, "Qul araaytum in ja'alallohu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamah man ya'tikum bidhiya afala tusmi'un?" Afala tasma'un? Alloh aytadiki, aytinglar, agar Alloh tinimsiz zulmat qilib qo'ysa, kim sizlarga tongni keltirib beradi deydi. Ya'ni bu bo'lishi mumkin emas narsa degan. Yoki aks ham xuddi shuningdek, tinimsiz kun bo'lsa, zulmatni sizlarga kim olib kelib beradi deydi. Demak, tabiatda, ya'ni borliqda tinimsiz kun bo'lishi mumkin emasmi? Shuni bilingki, hayotda ham tinimsiz hamma yaxshi odam bo'lishi mumkin emas. Alloh oyatni uzaytib qo'ydi. Va sha robbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Alloh xolasa hamma bir vaqtda iymon keltiradi. Nega bo'lishi mumkin emas? Ya'ni nima zarari bor hamma bir xil yaxshi odam bo'lsa? Odamlar yaxshilikni qadriga yetmay qo'yadi. Yomon odam borligini yaxshi odamga foydasi shundaki, mana hozirgi kunda bir aqlsiz, farosatsiz bir odamni ko'rsangiz, bir odam aqllik, farosatli bo'lsa, yaxshi odam bo'lsa haliginga qarab alhamdulillah deydi. Odam shunaqa ham bir farosatsiz bo'lib qolishi mumkin ekanda deydi. Ya'ni Allohga shukrona boshlanadi. Yer yuzida yomon odamlar bo'lishligini foydasi ana shunda. Xuddiki mana tun zulmati qattiq bo'lganda biz kunni qadriga yeta boshlaymiz. Issiq kunni, yorug' kunni qadriga yeta boshlaganimizdek, odamlar ichida ham shunaqangi bir bo'lmag'ir, farosatsiz, aqli kalta odamlar ko'rib inson gohida Allohga shukr qiladi, shunaqangi aqlsiz qilib qo'ymaganiga deydi. Shuning uchun mana Alloh o'zi mu'minlarni bir duosida o'rgatib aytadi: "Alhamdulillahillazi hadana li hada va ma kunna linahtadiya laula an hadana Alloh." Mu'minlar ana shunaqa deyoradi. Allohga hamd bo'lsinki bizni mana shunaqangi yo'llarga hidoyat qilib qo'ydi. Alloh hidoyat qilmasa biz topolmaskanmiz. Mana xuddi bizga o'xshagan ikki oyoqli, ikki qo'llik, boshi bor, ko'zi bor, quloqi bor odam mana shunaqa bo'lib yuribdi mana. Biz ham shunaqa bo'lib yurishimiz mumkin ekan degan ne'matni Allohga shukronasini qiladi. Ana shu uchun Alloh yer yuzida har xil odam yaratib qo'ygan. Yaxshilar shukr qilish uchun. Shuning uchun suraga ham qaraylik. Alloh fajrga qasam ichgan zahoti shunaqangi nurga. Uni ortidan valayalin ashr deydi. 10 kechaga qasam deyapti. Ya'ni bu tabiatda bo'lish kerak narsa. Tong, tun shunaqa narsa bo'lishligi tabiiy holat ya'ni. Xuddi shu dunyoda ham xuddi shunaqa zolim bo'ladi, mazlum bo'ladi. Lekin oqibat taqvodorniki bo'ladi. Ya'ni zolim mazlumni ustidan chiqib tepkilaveradi, tepkilaveradi, lekin bir kun u mazlum yoriladi. Natijada oqibat mazlumniki bo'ladi. Endi nimaga aynan 10 kechaga qasam ichyapti Alloh? Qanaqa kecha bu 10 kecha? Jumhur mufassirlar, aksar mufassirlar aytishganki, bu 10 kecha Zulhijja oyining 10 kuni. Mana hozir Sha'bon oyi yakunlanyapti.
Şavval ayı. Şavval ayı tugab. Şavval ayıdan keyin Zulqa'da keladi. Zulqa'dadan keyin Zulhijja keladi. Ya'ni bu Hac ayı. Zulhijja ayining 10 kuni ki bu Qurban hayiti bilan yakunlanadigan kun. Zulhijjaning 10-chisi. Mana shu 10 kunga qasam ichyapti. Zulhijjaning 1-chisidan 10-chisi, ya'ni Qurban hayitgacha bo'lgan kunlarga Alloh qasam ichyapti. Endi bu fazilatli kun ekanligiga dalolat qiladi. Lekin yana bir qiziq savol berdi. Zulhijja oyining 10 kuni fazilatlimi, 10 tuni fazilatlimi? Zulhijja oyining 10 kuni fazilatli tuni emas. Nega Alloh tuniga qasam ichadi? Ya'ni Zulhijja oyidagi amallarga qarasak, 10 kunda kunduzi qilinadi. Masalan, hajdagi amallar, Arafa tog'ida turish, Safo Marva o'rtasida haj kunlari yugurishlik, Ka'bani tavof qilishlik va hayit o'qishlik kunduzi bo'ladi bu ham. Hayit o'qigandan so'ng qurbonlik qilishlik, shaytonga tosh otishlik, bu amallar Zulhijja oyining 10 kunida bo'ladi, haj kunlarida hammasi kunduzi qilinadi. Lekin Alloh tunga qasam ichyapti. Shuning uchun ba'zi ulamolar aytganki, tunni ichiga endi Ramazonning oxiridagi 10 kunlik ham kirib ketadi degan. Ramazonning oxiridagi 10 kun, ya'ni u ham hayit bilan yakunlanadi. Uning tunlari fazilatli, chunki unda Laylatul Qadr bor. Endi oyatni bir ta'bir qiziq ekanki, ikkalasini ham o'z ichiga oladi. Zulhijja oyi, ya'ni Qurban hayitidan avvalgi 10 kunning fazilatini ham, chunki tunga qasam ichgan bo'lsa ham uning oldida fajrni Alloh ishora qilib qo'ydi-da, buni tunning fajri ham borligini isbotlab qo'ydi. Va xuddi shuningdek Idul Fitr, ya'ni Ramazondan oxirgi 10 kunligidagi tunlarga ham fazilatligiga qasam ichdi. Chunki u kunlarda ham Laylatul Qadr bor. Ikki hayitdan oldingi 10 kunning hammasi, demak, uning kuni ham birining kuni bo'lsa, birining tuni shunaqangi fazilatli. Endi Ramazonning oxiridagi 10 kunlik fazilatlari haqida gapirgandik. Zulhijja oyining 10 kunining fazilati qanaqa? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlarki, "Ma min ayyamin al-amalu as-solih ahabbu ila Allah fihinna min hadhihi al-ayami al-ashr." Biror kunda amal qilish, mana shu Zulhijjaning 10 kunida amal qilish chalik Alloh taologa suyukli emas edilar. Imom Buxoriyda ham kelgan aslida bir rivoyat. Ibn Abbos radhiyallohu anhudan, demak, biror kundagi amal ana shu Zulhijjaning 10 kundagi amal chalik buyuk emas. Sahobalar so'rashdiki, "Ya Rasululloh, hattoki jihod hammi?" deyishdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar, "Hattoki jihod ham." Ya'ni 10 kungina amal aslida, lekin shu 10 kunda amal qilish shunaqangi buyuklikki, hattoki jihod ham unga teng kelmaydi dedilar. Illo bir kishi butun borlig'i bilan chiqsa jihodga. Hamma mol-mulkini sotib, hamma narsasini olib chiqyapti jihodga. Va o'z nafsi bilan ham chiqdi-da, qaytib kelmayman deb chiqdi. Men qaytmayman bo'ldi. Shu jangda men o'lib chiqaman deb kirib ketdi. Butun mol-mulkini ham qurbon qildi Alloh yo'liga. Nafsini ham qurbon qildi, kirib chiqmadi, o'zi ham chiqmadi, bir mol-mulki ham chiqmadi. Shu odamgina bundan mustasno deganlar. Lekin oddiy jihod qilib yurgan odamning amalidan ham afzal ana shu 10 kundagi amal. Endi bizda odamlarda bir shunaqa narsa borki, shunaqa dalillarni yarimida to'xtab qolish. Ya'ni ha, zo'r ekan, lekin bir savol bermaydi odam o'ziga, nimaga shunaqa? Nima fazilati bor bu kunda, bunaqa buyuk ajr bo'ladi amal qilsa? Davomiga o'tish kerak shuni. Chunki buni ortdan bizga aqida paydo bo'ladi. Nima karomati bor Zulhijja oyining 10 kuniniki amal qilish shu darajada buyuk ekan? Buning sababi bu Zulhijja oyini mana aslida Alloh kechasiga tun deb qasam ichayotganligi, tundan oldin fajrni zikr qilganligida ham bunday bir ishora borki, Zulhijja oyining 10 kunidagi amallarni yana biz esga olaylik. Yuqorida aytganimizdek, Hojar onamiz Safo bilan Marva o'rtasida yugurgani, Ibrohim alayhissalom
o'g'lini qurbon qilishga buyurgani, o'sha kundan keyin qurbonlik buyurilganligi va Arafa tog'ida turishlik fazilati, mana shu o'tgan ummatlardagi qiyinchilik, ya'ni Ibrohim alayhisalom qanday qiynalib dunyoda yashab o'tganligi, u kishining ayoli Hojar, o'g'li Ismoil qanaqa qiynalib bu yerlarda yashab o'tganligi, ya'ni zulmat kunlar, qisqa qilib aytganda qorong'u kunlar, qora kunlar. Shuning uchun ham o'sha kunlar emas, tunlar deb qasam ichyapti. Qorong'u haqiqatan qiyinchilik kunlar edi. Ibrohim alayhisalom o'g'lini suyishga buyurilgan, Hojar onamiz yugurgan, ana shunaqangi zulmat kunlar edi. O'sha kunlarni eslaymiz biz, ya'ni o'sha kunlardagi odamlarni eslaymiz. Ibrohim alayhisalom kishining zurriyotini, ya'ni insonga yuqoridagi aqidani o'rgatadi. Zulmatsiz fajr kelmaydi degan narsani o'rgatadi. Bir tasavvur qiling, Hojar onamiz Safo bilan Marvo o'rtasida chopib yurgan paytida, bir Safoga chiqdi, bir Marvoga chiqdi suv izlab, bir u tepalikka yugurdi, bir bu tepalikka yugurdi. Shu ayol shunda o'ylaganmidiki, shu yugurayotgan sahrosida, ikkita sahro edi u, tog' edi o'shanda, odam zoti yo'q edi. Bir kunlar kelib millionlagan odamlar yuguradi deb. Shu ayol xayol qilganmidi ya'ni? Hozir mana 5 millionga yaqin odam haj qiladi bir yilda. 5 million odam. Ya'ni shu ayol yugurgan joyda 5 million odam yuguradi. Bir Safoga chiqib yuguradi, bir Marvoga chiqib yuguradi. Ibrohim alayhisalom 4 ta devordan iborat Ka'bani Ismoil alayhisalom bilan qurayotganda bu yerda odam zoti yo'q edi. Bir kun kelib shu yerda 5 millionlab odam, hali Alloh biladi qiyomatgacha yana qanday ko'payadi bu odam soni. Bir yilda 5 million odam shu yerda tavof qiladi deb o'ylaganmidi shular? Yo'q. Demak, qora kunlar edi o'shanaqa kunlar. O'shani eslatadi insonga. Ana shu buyuk vaqtlarda amal qilishlikning fazilati, ya'ni 10 kunning fazilati qayerdan chiqqan desa, o'sha 10 kunda qiynalib amal qilgan odamlar sabab chiqqan. Shu 10 kunlarda qiynalib amal qilgan odamlar sabab mana shu 10 kun fazilatli kunga aylanib qolgan. Ibrohim alayhisalom ayoli va bolalari sabab shuni odamga eslatadi. Demak, shu kunlar o'tib ketdimi mana? Qora kunlar. Fajr keldi undan keyin. Shunaqangi ne'matlar keldi. Insonga shu aqidani beradi. Oqibat haqiqatda taqvodorlikligini beradi. Bu ma'noni yana bir tasdig'i keyingi oyat. 10 kechaga qasam ichgandan keyin va shaf'i val vatrga qasam ichadi Alloh taolo. Juft va tog' narsaga qasam. Makki suralarda bir qiziq tomoni shunda, bir sir sinoatga boy. Chunki odamni qiziqtirish kerak. Va qiziqishni ortidan shunaqa aqida tagida turadi. Shunchaki topishmoq emas ya'ni. Bu nimasi endi juft va tog' narsaga qasam degani? Faxr al-Rozi va imom Tabariylar bu narsani tafsirida har xil ulamolarning gaplarini keltirib 20 ga yaqin tafsir qilishgan ekan. Bu juft va tog' narsa nima deganini buni tagini kavlashtirib 20 xil so'z aytib chiqqan. Demak, 20 xil so'z chiqargan deganligidan o'zi ma'lumki, hamma o'zi aqli ko'targanicha bunda topavergan. Shularda oxirida keyin imom Tabariy aytganlarki, bu 20 so'z ham bu cheklash degani emas, hamma o'zi tushunganicha tafsir qilgan. Aslida Alloh buni shundoqligicha qoldirgan. Kim aqli yetganicha tasavvur qilib buni tafsir qilishga qodir bo'lsa qilsin. Shariatga teskari chiqmagan holatda Qur'onni tadabbur qilsin. Demak, eshik ochiq. Oyatni yuqoridagi mavzularga va oyatni keyiniga siyoq va siboq deyiladi. Oyatni avvali va davomiga qarab fikr qilib bu juft va tog' narsa nimaligini tafakkur qilsak, eng mashhur so'z ulamolarda aytishganki, juft deganda mahluqotlar, hamma mahluqot borki juft. Erkak ayoldan tashkil topgan. Tog' narsa esa vatr Alloh degan. Rasul sallallohu alayhi vasallam hadis aytganlardek, innalloha vitrun yuhibbul vitra. Alloh vitr deganlar, ya'ni yolg'iz.
va yolg'izlikni yaxshi ko'radi deganlar, vitirdi. Eng mashhur tafsir shu. Lekin bunda qarasak, hozir mana bu yerda oyatdagi bog'liqliklarga tushmay qoladi. Nimadir bir bog'liqlik bo'lish kerak bu yerda. Yuqoridagi mavzuga, yuqoridagi aqidaga, ya'ni fajr bilan zulmatga nimadir daxli bo'lish kerak bu shafa bilan vatrdi. Nima u desa, dunyoga qarasak, Alloh taolo dunyoni hammaga beraman degan. Rasul sallallohu alayhi vasallam hadisda aytdilar: "Innalloha yu'ti dunya man yuhibbu va man la yuhibbu." Alloh dunyoni yaxshi ko'rgan odamiga ham beraveradi, yomon ko'rgan odamiga ham beraveradi. Suraning asosida hali xuddi shu ma'no keladi. Fa'ammal insanu ida mabtalahu robbuhu fa akramahu va na'amahu degan oyatlarda keladi. Alloh insonga imtihon qilib beraveradi, yomon ko'rsa ham dunyoni beraveradi, yaxshi ko'rsa ham dunyoni beraveradi. Rasul sallallohu alayhi vasallam mana shu hadisda aytayaptilarki, Alloh dunyoni yaxshi ko'rgan odamiga ham beraveradi, yomon ko'rgan odamiga ham beraveradi. Va la yu'til imana illa man yuhibbu. Au va la yu'til dina illa man yuhibbu. Alloh iymonni, dinni faqat yaxshi ko'rgan odamgagina beradi. Hech qachon yomon ko'rgan odamiga iymon, e'tiqod, aqidani berib qo'ymaydi. Demak, suraning davomi va avvalgi qismi mana shu ma'noga ishorat qilyapti. Va shaf' deganda juft, ya'ni hammaga berilaveradigan narsa, mu'minga ham kofirga ham berilaveradigan narsa bu dunyo. Val vatr esa vala yu'til iymon, ya'ni oxirat. Oxiratni faqat Alloh taqvodorlarga beradi, iymon keltirganlarga beradi. Mana bu vatr degani. Shuning uchun ham biz yuqoridagi oyatda mavzuni boshida surani aytdikki, tilka darul akhira naj'aluha lillazina la yuriduna ulwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Dunyoni beraveradi, katta xillik istaganga ham beradi dunyoni, kamtarlik istaganga ham beradi, lekin wal aqiba, oqibatda esa oxiratda, ya'ni lil muttaqin, faqat taqvodorga beradi. Va shaf'i wal watr deganda wal ilmu indalloh, ma'no ana shu bo'ladi. Juft narsaga, ya'ni mu'minga ham kofirga ham berilaveradigan narsaga va vatr va faqat mu'minga beriladigan oxiratga qasam. Keyingi oyat ham xuddi shu ma'noni ta'kidlaydi: "Vallayli ida yasri." O'tib ketadigan tunga qasam. Ya'ni shu ma'noni ta'kidlayapti mana. Tun o'tib ketadi demak, ya'ni. Ya'ni qorong'u kunlar o'tib ketadi. "Vallayli ida yasri." O'tib ketadigan tun, uni shu o'tib ketishlik, ida yasri degan. Lekin fajrda Alloh taolo o'tib ketadigan fajrga qasam demagan. Val fajr, fajr u bir borliq, u turadi shundoq. Demak, sir ana shunda. Vatr nima desa, oqibat bu, ya'ni yolg'iz mu'minlarga beriladigan oxirat, ya'ni. Shuning uchun ham undan so'ng o'tib ketishlikni zikr qilyapti, ya'ni tun, qorong'ulik o'tib ketadi. Zulm, zulmatlar hammasi o'tib ketadi. Endi qarang, aqlni shunaqangi ishlatib tashadimi Qur'on? 5-oyatga qaralsak, hal fi zalika qasamul ladzi hijr deydi. Endi aqlni egalariga shunda qasam bormikan deydi qarang. Bu tasodif emas shuning uchun ham, ya'ni aqlni ishlatishga undaganligi mana. Hal fi zalik, ya'ni savol beryapti, yetadimi shu qasam, ya'ni yo yana davom ettirish kerakmi? Aqli bor odam na'am deydi, yetadi shu qasam o'zi deydi. Ya'ni nimaga yetadi? Aqida hosil qilishga yetadi. Bu zulmdan yoki boshqa narsadan qo'rqib to'xtab qolish kerak emasligiga, yani qora kundan qo'rqib to'xtab qolish kerak emasligiga, bunday bir aqli ishlatgan odamga shu qasam yetadi. Hal fi zalika qasam, ya'ni shu narsalardagi qasam, ya'ni yakfi, kifoya qiladimi? Lidi hijr, ya'ni lidi aql degan aqli egalariga. Albatta aqli bor odam ha deydi. Mana shu Qur'onni bir tashviqot uslubi. Ya'ni odamni bir shavqini qo'zg'ab fikr qilishga undaydi, lekin muammo yana nimada? Odamlar
Şu narsaga to'xtab qolib yana uni ortidan ko'zda tutilgan narsani unutadi. Ya'ni bizga Qur'on bunaqangi falsafanigina yoki topishmoqdigina o'rgatmaydi. Uni ortidan hosil qilish kerak bo'lgan ma'no aqida bor. Haligi Qur'onning mo'jizasini kavlab topaman deb faqat shunaqangi qiziqarlik narsaga olib shu bilan endi ish bitib qolmaydi. Uni ortidan tutilgan aqida bor. Shuni singdirilar. Hal fi zalika qasamun lidhi hijr. Demek Allah aqlni hijr deb nomladi. Aql egalariga shu qasamligiga kifoyami dedi. Aqlni hijr deb nomladi. Shunga o'xshash Qur'onda aqlda yana 3 xil nomi bor. Biri aql, biri hijr mana oyatda kelyapti. Biri nuha. Inna fi zalika la'ibratan li'ulin nuha deb keladi. Nuha dedi. Aql dedi 3 xil ismini qaraylik, uchalasi bir-biriga bog'liq. Aql o'zi arab tilida nimadan olingan? Aql arab tilida hayvonlarni mana mol qo'ylarni bo'yniga bog'lab sudralaydigan ipni arqonni iqol deyiladi. Iqol deyiladi. Aql ana shundan olingan, ya'ni molda yoki qo'yda bo'yniga ip solib bog'lab tortilinadi. Shuni aqlni iqoldan olingan. Demak, bog'liqlikni qarang. Arab tilining xususiyati shunaqa mana. Bizde o'zbek tilida boshqa tillarda bir narsaga ism qo'yilgan, nimaga unday qo'yilganligini ham bilmaymiz. Shu endi ismi shunaqa bo'ladi. Yo'q, arab tilida unaqa emas. Albatta, nimadir bir bog'liqlik bo'ladi. Aqlni aql deb nomlanganligi sababi insonni bo'ynidan bog'lab tortiladigan ipiga o'xshaydi aql. Ya'ni insonda aql borligi uchun ham molga o'xshab bo'yniga ip solib yurilmaydi. Molda, qo'yda, itda bir aqli yo'q. Shuning uchun ham uni bo'yniga ip solib yuriladi doim. Aqli yo'q uni boshqarib turadigan. Shu bo'ynidagi ip bilan uni boshqariladi. Demak, aqlni nimaga aql deyiladi desa, insonni ana shu arqoni u. Insonni bo'yniga ip solib bog'lanmaydi, shu aql boshqaradi insonni. Endi nimaga hijr deb nomlanadi? Hijr nimadan olingan? Hujradan olingan. Hujra nima degani? Masalan, uyni to'rt tomondan devor bilan qurshalgan uyni hujra deyiladi. Nimaga hujra deyiladi? Hajr degani shu to'sish degani. Mana uy hujra deb nomlanadi. Nega desa, chunki ichkaridagi narsani tashqaridan to'sib turadi, tashqarini ichkaridan to'sib turadi. Shuning uchun uyni hujra deyiladi. Aqlda ham hijr deyilganligining sababi insonni ichidagi gapirmoqchi bo'layotgan gapi, qilmoqchi bo'layotgan fe'li, haligi ko'ngli tusayotgan narsalari hammasini aql devori qurshab turadi. Demak, bir odam xayoliga kelgan gap gapirib yuborsa aqlsiz deyiladi. Uni devori yo'q, haligi qurshab turadigan. Yoki bir odam shu ko'ngli tusagan ishni qilaversa, bu odam aqlsiz deyiladi. Nega? Uni haligi qalbini qurshab turadigan devor, hujra, ya'ni aql yo'q degan. Xuddi shuningdek, haligi hayvon ham ko'ngli tusagan ishni qiladi, uni bo'yniga ip solmasangiz, xohlagan ishni qiladi hayvon. Inson ham xuddi shunday. Agar xohlagan ishimni qilaman desa bir odam, men hurman, men xohlagan ishimni qilaman desa, demak aqlsizlik degan. Shundan bilamiz, hozirgi kundagi mana bu hurriyat degan da'volar, inson erkinligi, inson huquqi deydi, ozodlik, demokratiya deydi, hamma xohlagan ishni qilish mumkin. Bu aslida hayvon hayot degani. Inson xohlagan ishini qilishligi u hayvon hayot. Hayvonga bunaqa huquq berilmaydi, bo'yniga bog'lab ip solib qo'yiladi. Demak, Alloh odamga aql, hijr berdi. Uni shu ko'ngli tusagan ishni qilavermasligi, ko'ngli tusagan gapni gapiravermasligi uchun. Va xuddi shuningdek aqlni yana aytdikki, nuha deb nomlanadi. Nuha nahiydan olingan, qaytarish degani. Ya'ni inson ko'ngli tusagan narsasini aql qaytarib turadi, qilavermaydi. Yana bundan ham chiqadi. Inson ko'ngli tusagan ishni qilaversa, aqli qaytarmasa, xohlagan og'zi keng gap gapirsa, aql qaytarmasa, demak bu odamda ham aql kam degani. Uch ism ham bitta ma'noga dalolat qilib turibdi. Aqlni, hijr, aql, nuha deb nomlanganligini uchrasa ham bir ma'noga dalolat qilyaptiki, insonni demak bog'ichu qalbni bog'ichi, shu aqlni bog'ichi bilan ish qiladi inson. Endi bir insonlar agar
Şu akıl arkanın yiyici varsa bu yüzden. Yani beni azatmende varsa. Hakan eşini kılamendese. Yok ki şu kalbini akıl hücresinden çıkar varsa. Benim kalbim azat, haklıken nasasını oyleydi, haklıken fikrini kıladı dese. Yok ki şu kumunu tutarken iştikilişliğinden değilmese, onu akıl bundan kaytarmese, akıbet ne mi bulur? Akıbet kurkuyun, alem tera, keyfe faala rabbuke bi'ad. Oyatları bana birbirine bağlıdığı gibi. Bana kurun önünde, kurmadınız mı? Ana şu aklıge işletmegen, kalbide şu kumunu tutarken iştikilişliği vurgen adamlarda akıbetini kurmadınız mı deyip bana? Alem tera, kurmadınız mı o şeylerde mi bu geldiğini? Keyfe faala rabbuke bi'ad. Rabbingiz qanday otga nima jazolar beribdi? Ot qavmiga. Ot qavmiki iromazatil imad. Baland ustunlik Irom shahrining egasi edi ular. Irom degan bir shahar bor edi. Baland ustunlardan qilingan imoratlar bor edi ularda. Shunaqangi rivojlangan shahar ediki osmonopar binolari bor shahar. Allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Biror diyorda uni misli yaratilmagandi. Yani Alloh aytayapti buni mana. Shunaqangi qudrat berilgan odamlarda ot qavmi. Ya'ni zamona tilida aytsak, rivojlangan shahar edi, sivilizatsiya eng cho'qqisiga chiqqan zamon edi. Lam yukhlaq Qur'onda mana aytilyapti, mithluha fil bilad. Unaqasi biror diyorda yaratilmagandi. Ya'ni eng rivojlangan shaharni tasavvur qiling. Bunaqasi hech bo'lmagan tarixda. Yani şu derecede aklı ki bana demek onlar aklı ki de şuna kanki rivojlangan davlat idi bana. Yani uzlarını lekin çünçelere bu içi aklı ki de. Hazır ki zamanda ki bana kafirlersin gara. Aklı yani lekin dünyası ki aklı fakat. Osmanlıpar binaları var. Dünyada misli yaratılmagan şaharlar. Baland baland üstünlük şaharlar. Lekin Allohga qarang, nima qildi shularni deyapti mana. Alam taro, ko'rmadingizmi shuni deyapti. Ya'ni bu tarixda bir o'tgan narsa, alam taro. Ya'ni ko'z bilan ko'rilib bo'lingan narsa. Alloh buni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytayapti. Lekin buni ortida ummatga tanbih bor. Rasululloh ko'rgan, boshqalarda ham shuni ko'rishga undayapti, ya'ni bilishlikka. Lekin ko'rmadingizmi deganda ma'lumki hech kim ko'z bilan ko'rib kelmagan shaharlarda bor. Hamma eshitgan Qur'ondan, hadisdan, tarixdan eshitgan. Nega Alloh ko'rmadingizmi deydi? Mana bunda bizga bir yuqoridagi aqidani, yana bitta aqida mana bu. Allohning xabari bizga o'z ko'zimiz bilan ko'rgandan da ishonchli bo'lish kerak. Chunki ko'z aldaydi, Alloh aldamaydi. Ko'z aldaydimi? Ha, ko'z aldaydi. Masalan, inson uzoqdan turib sharobni issiq kunda suv deb ko'radi. Ko'z aldaydi demak. Lekin Allohni xabari aldamaydi. Shuning uchun Alloh xabar qilsa, ko'rmadingizmi deb xabar qiladi. Demak, Alloh bir narsani xabar qilsa, siz ko'rgandek ishoning. Kayfa fa'ala robbuka bi'ad dedim. Qanday ishlar qilardi ot qavmiga? Ot qavmi kim edi? Ular bahaybat bir odamlar edi. Alloh shuning uchun Qur'onda ularni halok bo'lganda Amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin adiya sakharaha alayhim sab'a layal wa thamaniyata ayyamin husuma fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jaz nakhlin khawiya. Alloh ot qavmini 7 kecha 8 kunduz tinimsiz shamol jo'natib qirvordi ot qavmini. Shunaqangi bahaybat qavm. Bu bahaybat qavmni haligi shamol halok qilib yuborgandan keyin yer yuzida cho'zilib jasadlar yotishligini Alloh aytadiki, "Ka'annahum a'jazu nakhli", xuddiki xurmani poyasidek yiqilib yotgan xurmani poyasidek deydi. Xurmani balandligini qarang, Alloh shunga taqqoslayapti hozir buni. Xurmani balandligini. Haligi bir qattiq shamol bo'lsa, xurmazor hamma xurmalar sochilib yerda yotsa qanaqa holatda? Baland-baland xurmalar. Mana shunaqangi jasadga ega bo'lgan odamlar edi ular. Shuning uchun ham ular aytdiki, Amma adun faqalu man ashaddu minna quwwa. Ot qavmi aytdiki, kim agan bizdan ham kuchli dedi. Shunaqangi odamlar ham yashagan. Alloh shuni halok qildi. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad?
İramazat el-imad allati lam yukhlaq misluha fil bilad. Şehirlerde misli yaratılmagan şehirdir. Yana bir misol qarangki, o'zining zamonasida eng cho'qqiga chiqqan, rivojlangan shaharlarda Alloh misol qilyapti. Va samudallazina jabu sahro bil vad. Vodiylardagi sahrolarni yunib, tishib qasr yasaydigan Samud qavmichi. Uni ham halok qilganligini ko'rmadingizmi deydi. Ya'ni tog' toshlardagi vodiylardagi toshlarni jabu sahro degani toshlarni qirqib, tog'larni qirqib uy yasashadi. Jabu sahr, qata'u sahr degan. Jayb deyiladi insonning cho'ntagini ham shuning uchun, ya'ni kiyimni bir qirqilgan qismi degani. Ne o tog'ni ular masalan hozirgi zamondagidek asbob-uskuna bilan qiynalib tejib yotmasdi ular. Qo'lda shunaqangi bahaybat odamlarni qo'lda yo'nib kesib toshlarni tog'lardan bir uy qurishardi. Alloh taolo boshqa oyatda aytgan tog'larni o'ynab kulib qirqishardi degan. Va fir'auna zil avtad dedi ki, eng rivojlangan o'zicha zamonasidagi eng tug'yonga ketgan odamlarni misol qilyapti mana. Va fir'auna zil avtad, qoziqlar egasi bo'lgan fir'aunnichi ko'rmadingizmi Alloh qanday halok qildi dedi. Nimaga qoziqlar egasi bo'lgan fir'aun zil avtad, avtad va ya'ni pona degani, qoziq, pona degan ma'noda. Nimaga fir'aunni bu nom bilan nomladi? Ba'zi ulamolar aytganki, bu ponalar qoziqlar egasi bo'lgan fir'aun degandan maqsad piramidalar egasi bo'lgan fir'aun. Ya'ni bu yaqin-yaqinda isbotlandi. Masalan, piramida shunday bir baland bo'lib turgan tog'dek turadigan bir bino. Lekin endi u tadqiqot olib borib boshqa qilib isbotlashdiki, uning tagida yer tulasi bor, uzun tagiga kirgan. Ust quruq tosh xolos. Xuddiki qoziqqa o'xshab qoqilgan bu. Yuqoriga bir qismi chiqarib qo'yilgan xolos. Asosiy qismi tagida. Shuning uchun uni qoziqqa o'xshatdi Alloh taolo deyishgan. Qoziqlar egasi. Shuning uchun ham bu mana 5000 yil, 6000 yildan beri taxminan qimirlamasdan turibdi mana. Hozirgi zamonda eng rivojlangan shaharlar qurayotgan binolari ham 100 yil, 200 yildan oshmaydi. 100 yil, 200 yildan oshmaydi. Lekin mana bu qurgan binosi 5000, 6000 yildan beri qimirlamay turibdi bu qoziqdek qoqilib qolgan yerga. Endi shu qoziqlar egasi bo'lgan Fir'aunga qasam deganda Alloh taolo Fir'aunni halok bo'lganligini ko'rmadingizmi deganda bu fir'avnni shu qudratini odamlar tafakkur qiladida. Lekin Alloh fir'avnni halok qilganligida nima iroda qilganligini yana unutib qo'yishadi. Masalan, odamlar hozirgi kunda borib shu piramidani tomosha qilib keladi. Yoki mana shu oyatlarni eshitsa, shunaqangi bir hariga o'zlar aytgandek bir dunyoni mo'jizasi deb o'ylaydi, haqiqatdan ham juda bir mustahkam qurgan ekan. Qanday qurgan ekan deydi. Alloh bizdan hozir uni istagani yo'q. Shuning Alloh taolo mana shunaqangi qudrat egasini qanday halok qilib yuborganligini ko'rishni istayapti. Bizga uni qudratiga tan berishni Alloh taolo istagani yo'q. Hozir odamlar mana shu yuqorida aytganimizdek, oyat hadislardan ko'zda tutilgan ma'noni yarimida to'xtab qoladi. Shunaqa kuchli odamlar bo'lgan ekan bular deydi. Uni istagani yo'q Alloh bu yerda hozir. Go'yoki bir mo'jizadek ularning ishini tafakkur qiladi, ularning ishi go'yoki mo'jizadek. Uni Alloh bizga hozir qudratini tushuntirayotganda, uni maqtash uchun, buyuklash uchun qudratini tushuntirmayapti. Aksincha, uni halok qilib yuborgan shunaqangi qudrat egasini. Endi boshqa bunaqangi zolim tog'utlarni Alloh halok qilishligini inson bir uzoq sanamasligi uchun tushuntiryapti. Bu bir ma'no bo'lsa, qoziqlar egasi degan fir'avnni, ya'ni piramidalar egasi degan bir ma'nosi bo'lsa, lekin tarixda mashhur bo'lib kelgan tafsiri bor buni, boshqa bir tafsiri yana. Qoziqlar egasi bo'lgan fir'avn degandan maqsad fir'avn saltanatini mustahkamlab turadigan qoziqlari, ya'ni vazirlari, fir'avnga yordamchi hokimlari
Firavun'un askerleri, Firavun'un mürşepleri, Firavun devletini bağlayıp duruyorduken kazıkları kıskası yani. Ana şu nazarda tutun yaptı, kazıkları ilgisi bugün Firavun degendi. Bir dengizde süzüp gidiyorduken kimanı karasayız, aslında bir uyum tahta o. Lekin nima ki şu kime bo'lib süzüp gidiyordu? Şu tahtalarda bağlayıp durgan mıhlar, yani panalar, kazıklar sebep. Eğer şu kazıklar, mıhlar sığırılsa bir uyum akla tahtadan başka işler semez. Firavunlar ham hud düşündü bugün. Tarihte ham, hazırda ham. Kimler duraydı da hazır günde? Bu adamlarda nima ayıbı var? Askerlerde, mürşeplerde nima ayıbı var? Hakimlerde nima ayıbı var? Tipedeki yaman değildi. Hammasini ayıbı var. Ular hammasi bir bütün bo'lib bir tuzumni tashkil qiladi. Alloh shuning uchun Fir'aun va uning qoziqlarini halok qilganini ko'rmadingizmi deyapti. Va Fir'auna zil avtad deyapti. Fir'aun Fir'aun bo'lib qolmaydi hech qachon. Uni Fir'aun qilib tepada ko'tarib o'tirgan shu qoziqlar bo'ladi tagidagi. Shuning uchun ham Ibn Taymiya rahimahullohni qamoqda turganda bir mirshab oldiga kelib so'raydi. Hal ana min a'wani zolama deydi. Ibn Taymiyaga aytadi. Men zolimlarga yordamchi bo'lib qolayapmanmi hozir deydi. Ya'ni sizni qamoqda ushlab o'tirib. Shu zolimlarga yordam beryapman. Men oddiy bir mirshabman. Men shuni turasan qo'riqlab degan turibman men degan. Men endi zolimlarga yordamchi bo'lib qolaman deganda Ibn Taymiya rahimahulloh mashhur so'zini aytgan. Bal antumuz zolama va hum a'wanukum degan. Balki o'zi zolim sizlar degan. U tepadagilar esa yordamchilaring xolos degan. Ya'ni haqiqatda kim zulmni to'g'ridan to'g'ri beradigan? O'shalar mirshablar, askarlar ularda nima aybi bor deydi hozirgi kunda odamlar. Aslida shular emasmi to'g'ridan to'g'ri zulmni beradigan? Fir'avn zamonida ham Bani Isroilda uyma-uy yurib Musa Aleyhisselam'ın izlep balalarda öldürgen o Firavun mazada o Firavun tahtada mazakalı buyruğdu bir kuyup oturgendi. Adi mırşadlara da uyma uyu kirip adamlarda balalarda öldürüp gitirken. Peki Bani İsrail'li ayarlarında zorlayıp çoruklarken o Firavun mazada oturgendi o tepede. Adi askerlere de kirip ayarlarda çoruklarken zulüm kuyken. Peki erkeklerde öldürgen kul kuyken. Şunun için hem hazır günde adamlar benim takide bu ham. Ularda nima aybi bor degan gap ketmaydi bu yerda. Alloh taolo Fir'aunni Qur'onda zikr qilganda yuqottilu abnaahum degan. Fir'aun ularni bolalarini o'ldirardi degan, lekin Fir'aun qo'li bilan borib o'ldirib kelmasdi, o'shlar orqali o'ldirardi. Askarlari, mirshablari orqali o'ldirardi. O'shlar orqali tutib ketardi, o'shlar orqali xabardi. Ana shu qoziqlari edi Fir'aunni. O'shlar bo'lmaganda Fir'aun hech kim emas edi, taxtda o'tirgan qo'ldan hech vaqo kelmaydigan bir bo'lmag'ur odam edi aslida u. Haqiqatda hamma zamonda ham tepada turgan fir'avnlar shunaqa bo'ladi. Eng bir dangasa ish yoqmas, qo'ldan ish kelmaydigan odam faqat gapira oladigan odam tepada o'tiradi u. Agar atrofidagilar bo'lmasa u hech kim emas, o'zini o'zi ham himoya qila olmaydigan bir qo'rqoq odam bo'ladi. Endi biz hozirgi kunda odamlar ana shu aqida yo'qolganligi sababdan zolim o'ziga zulm deydi. Bularda nima aybi bor deydi. Endi bu ham yetmagandek odamlar eng bir obro'lik, sharaflik inson bo'lishni istasa farzandlarini shunaqa ishlarga tiqadi, shunaqa o'qishlarda o'qitadi. Masalan, advokat qilaman deydi. Kimdir mirshab qilaman deydi. Kimdir mesela bank sohasida o'qiydigan bir shu bankda ishlaydigan odam qilib o'qitaman deydi. Kimdir soliqchilikka o'qitadi. Chunki eng ko'zida odamlarni buyuk ko'ringan odamlar o'shalar. Ya'ni bu bilan qarang odamlar nima qilyapti demak. Fir'avnga qoziqlik vazifasini bajarib beryapti. Keyin zulm qayerdan keldi dedi odamlar ya'ni. Alloh taolo ayatda aytgandek, avvalan ma'asobatukum musibatun qad asobtum mislayha qultum anna hadha qayerdan kelyapti musibat deb turaveradi keyin. Fir'avnlar zulm qilsa nimaga bunday qilyapti deb turaveradi odamlar.
Kul huve min indi enfusikum. Allah etken ki uzlayinden diyeyim bana. Çünkü Firavun'a kazıkları yaratıp bir değiller. Bana şu aslında hakikatta muhtemel tafsir. Yani hakiki bir takide katta mana bugün tafsir. Yukarıdaki hem bu aslında hiç kanaka tezkerliği yok. Kur'an umumi. Kup manaladı usuyalı olarak. Firavun kazıklar iyiyse diyen de bir bana şu manalar var. Şunun için hem kalan ayetinin devamında Allah etti ki اَلَّذ۪ينَ تَغَوْ فِي الْبِلَدِ فَاَكْثَرُوا ف۪يهَا الْفَسَدِ Ular şaharlarda tuğyonga ketip tağutlik kılıçtı. Tağut yani tuğyonga ketişti diyen. Hadiden aşıştı. اَلَّذ۪ينَ diyen ismi ama sureye karelik. اَلَّذ۪ينَ kim? Ayetinin evvelden kelamız Ad ham, Samud ham, Firavun ham ve onun kazıkları ham. Hemmesini Allah ellezine tağut dedi. Hemmesi tağutlar anlıyorlar dediler. Şunun için hem tağut fakat tipine durgan adam bu muydu? Başlık, hakimler. Tağut, vazirler ham tağut. Hatta ki onun iqtisodi tomonini ko'tarib turgan mana bank xodimlari ham tog'ut. Soliqchilar ular ham tog'ut bo'lib ketadi. Agar ana shunga yordam berib yurgan bo'lsa. Allazina hammasi yuqoridagilar degani. Tog'ov fil bilad o'shalar shaharlarda tog'ut bo'lib ketishdi, ya'ni haddan oshib ketishdi. Fa'aktaru hammasiga yana nisbat beryapti. O'shalar yer yuzida fasodni ko'paytirishdi. Fa'aktaru fiha al-fasad. Qiziq. Hozirgi zamonamizdagi yana bir mafkurani to'g'rilaydi odamlarni bir tushunchasini. Hozir odamlar zolimlarga aldanayotgan tomoni bor. Obodonlashtirish degan narsa. Yurtlarni obod qilyapti deydi. Hamma yoqda chiroyli qilib shaharlar qurgan. Hamma yoqda binolar qurgan. Baland-baland osmonpar binolar. Oromgohlar qurgan. Chiroyli manzarali joylar, bog'roqlar qurgan. Ana shunda odamlar aldanib, bular yuzini obod qilyapti-ku deydi. Yoki hozirgi kunda g'arbni odamlar misol qilib, mana qara. Ana bular insofli odamlar qanday odamlarga erkinlik berib, hamma chiroyli osoyishta farovon yashayapti deydi. Keyin qo'lini begis qilib musulmonlar o'lkalarini ko'rsatadi. Vayronalikni qaramana deydi, Suriyani qaramana deydi. Nima bo'ldi deydi. Iroqni qara nima bo'ldi? Afg'onistonni qara nima bo'ldi deydi. Yani odamlar ana shunaqa fikrlaydi. Mutlaqo odamlarda fikrlash buzilgan. Alloh qarang, fasodni nima deyapti? Fa'aksaru fihal fasad. Shaharlarda fasodni ko'paytirishdi deyapti. O'shalarda Alloh taolo yuqorida o'zi aytib qo'ydi. Allati lam yukhlaq misluha fil bilad. Shaharlarda misli ko'rilmagan shaharlarni yaratgandi ular dedi. Demak, misli ko'rilmagan shaharlarni yaratish İramazatil imad, baland-baland imaratlar kuruş. Bu obodonlashtirish emas ekan mana. Aksaru fihal fasad degan, ana shu dunyoda fasodni ko'paytirish degan. Bu odamlar aldanmaydi bu narsaga. Endi savol tug'iladi, nima islom rivojlanishga qarshimi? Nima endi musulmonlarning yurti shunaqa bo'lmasligi kerakmi? İslam'da buna hangi rivojlanishlikka qarshi emas, lekin Allah'ın hakkını unutup rivojlanishga qarshi. Tarihte ham, hozirda ham shunaqa bo'lgan. İnsan yukarıga çıktı mı, yani sivilizatsiyaga ko'tarildi mi, Allah'ın hakkını unutadi. Bu bor insondagi shu xususiyat. Mana Ad eng rivojlangan shahar bo'lganda, man ashaddu minna quvva. Kim bizdan eng quvvatli kuchli devordi. Yoki Firavun, ana robbukumul a'la, menman o'sha eng katta robbularingman deydi. Demak, muammo shaharlarda rivojlanishlikda o'zida emas, rivojlangandan keyin Allohning haqqini unutishadi. Fasod boshlanadi. Fa'aktharu, shuning uchun ham Alloh taolo yuqorida ularni qarang. Misli ko'rilmagan shaharlar yasashgan paytida ularni ustidan azobni qo'ydik deganligi yo'q qarang. Misli ko'rilmagan shaharlarni yasab, keyin o'sha shaharlarda tug'yonga ketib, fasodni ko'paytirgach, fasobba alayhim robbuka sawta azab. Ana shundan keyin azobni Alloh ularni ustidan qo'yibordi dedi. Demak, azob huzoratga, ya'ni rivojlanishga azob kelmaydi. Rivojlanib odam o'zini yo'qotib qo'yadi.
o'zini unutib qo'yar kimligini. Yoki rivojlanganda qilish kerak bo'lgan yetim miskin bechoradan haqqini unutib qo'yadi. Ana shunda balo keladi. Fa sabba alayhim robbuka sawta azab degan. Azob qamchisini Alloh ular ustidan quydi deyapti. Demak, fikrlashni to'g'rilab olish kerak. Bu raqanga obodonlashtirish tog'utni yaxshi odamga aylantirib qo'ymaydi. Bu hozirgi obodonlashtirishlar nima u? Mana biz takror aytyapmiz. Firavnni obodonlashtirganligini haligacha qimirlamasdan turibdi mana. Hattoki kofirlar tan beryaptiki, bu unaqasini hozir ham yasab bo'lmaydi deyapti mana. Alloh lekin shuni aksaru fiha al-fasad. Fasabb alayhim robbuka sawta azab. Demak, fasod nima, isloh nima biz tushunib olishimiz kerak. Mana shu biz yuqorida aytdik, Fajr surasining bir ma'nolaridan, zolimlar ularni oqibatlarini tushuntiradi Fajr surasi. Dunyoda yashashdagi fikrlash, mana mafkura deydi. Ana shu qanaqa fikrlash kerak, shuni tushuntiradi. Zaharlanib ketgan hozirgi kundagi fikrlashlar. Ana shu aqida degan. Va shu sog'lom mafkurada, aqidada yashagan odamlarning oqibatini Fajr surasining oxirida tushuntiradi. U oyatlar hali keladiki, ya ayyatuhan nafsul mutmainna irji'i ila robbiki radiyatan mardiya oyatlar. Fasabba alayhim robbuka sawta azab. Robbingiz azob qamchisini ular ustidan quyib yubordi. Azob qamchisini deydi qarang. Ya'ni savalat ular degandik. Shuning uchun ham bu o'rinda yana Ibn Taymiyya rahimahulloh so'zlarini eslashga biz majbur bo'lamiz. Alloh insonga atrofdagi insonlarni bir qamchi qilib qo'yadi yoqda. Ya'ni atrofdagi insonlardan inson agar zulm ko'rsa, atrofidagilardan zulm ko'rsangiz, agar kim shunda, mana bu yerda ham mana bitta yana bir aqida mafkura bor. Kim shunda agar o'zini mana Qur'onga muvofiq fikrlashda to'g'rilamasa, atrofdagi odamlar bilan yoqalashishdan nariga o'ta olmaydi. Ya'ni kimdan zulm ko'rsa, o'sha bilan yoqalashaveradi. Bir to'xtab o'ylab ko'rmaydiki, bu zulm ko'ryapman men shu odamdan. Shu odamni menga zulm ko'rsatadigan qilib qo'ygan zot bor-ku. Nimaga shu zot shunday qilib qo'ydi? Yani nimaga shu odamdan, bu ham bir maxluq o'zimga o'xshagan, meni Alloh zulm ko'radigan qilib qo'ydi? Ya'ni nimaga Alloh yo'l berib qo'ydi menga zulm qilishligiga shu odamni? Ibn Taymiyya rahimahulloh aytadilarki, atrofingda senga zulm qilayotgan odamlarni sen Allohning qo'lidagi bir qamchidek deb tasavvur qil degan. Mana ana shu oyatni muvofiq bu. Bir qamchi u. Alloh u bilan seni savalayapti. Nimadir qilishing kerak sen, nimadir senda bir qing'irlik bor. Endi mana shu fikrlash bilan odam yashasa, birodan zulm ko'rganda endi nima o'tiraveradigan emas. Birinchi o'rinda qilinadigan ish u bilan yoqalashish emas. Odam bir o'ziga qaytadida nima bo'ldi menga deydi. Undan haqqingizni olish ikkinchi darajalik narsa. Xossatan bizni ummatda. O'tgan ummatlarda bir odamlar agar zolim tog'ut bo'lib ketsa, Alloh mana ot qavmiki Hud alayhissalom ularga payg'ambar bo'lib kelgandi. Alloh shamol bilan halok qilgan bo'lsa, Samud qavmini bir qichqiriq tutdi, ular Samud qavmi ham shu bilan halok bo'ldi. Nuh alayhissalom, Samud qavmi Solih alayhissalom qavmi edi. Ammo Nuh alayhissalomning qavmi bo'lsa, mana dengizga g'arq bo'lib, hamma suv bosib, ya'ni halok bo'ldi. Fir'avn ham qoziqlari bilan birga hammasi bir butun bo'lib, dengizga cho'kib g'arq bo'lib halok bo'ldi. Ya'ni oldingi ummatlarda osmondan balo kelib, yerdan bir balo kelib, odamlarni Alloh azoblardi. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bir oyat tushirdi Alloh taolo. Qul Alloh rasuliga aytadiki, ayting. Huval qodiru ala an yab'ata alaykum azaban min fawqikum. Ayting odamlarga, Alloh sizlarga ustlaringdan azob jo'natishga qodir o'tgan ummatlarga jo'natgandek. Osmondan bir tosh yog'ishligimi, bir balo kelishligimi, chaqmoq urib o'lishligimi, Alloh qodir.
Şu ayet düşkende Resul sallallahu aleyhi ve sellem etkiler avuzu bir vacih ikti geldiler. Yüzün bilen panah dileyim ben, men ümmetimle ona azap vermedi geldiler. Allah müsücap kıyken. Osman'dan bala kilip ümmeti kırvormaydı. Yani bu yani mutlaka degenemez. Yani hemen kırvormaydı. Mesela aldığın zaman bir ümmeti kırvorardı. Boştan ayağa geçer. Bu ümmetki Osman'dan taş gelişi mümkün. Lekin bütünlük hemen kırvormaydı. Resulullah panah sonra geldiler. Allah aytdi ki "Av min tahti arjulikum" degan. Yo'q, unday bo'lsa, oyoqlaringni tagidan azob jo'nataman degan. Yer yutish, yer tagidan bir vulqon otilishligi bir balo keladi yer tagidan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yana "Avuzu bi vajhik" deganlar. Yuzing bilan panoh tilayman bunaqangi azob kelishligidan ham. Alloh buni hammasi javob qilgan. Buni hammasi javob qilgan. Demak, ummati Muhammadni hammasini bir yo'la yer yutmaydi. Yer yutadi, u yoqda, bu yoqda, lekin hammasini bir yo'la yer yutmaydi. Rasul sallallahu aleyhi ve sellem bundan panah tıladılar. Allah müsücap kıldı. Üçüncü ayet. Üçüncü kısmı. اَوْ يَلْبِسَكُمْ شِيَعًا وَيُذ۪يقَ بَعْضَكُمْ بَأْسَبَعًا Ayet devamı da Allah etti ki, ya ki ündeyi bulsa, sizlerini güruh güruh kılaman da Allah etti yani. Bazılarının günahını, cezasını bazılarının orkarik tatlıraman dedi. وَيُذ۪يقَ بَعْضَكُمْ بَأْسَبَعًا Yani fırka fırka kılıp taşlayman da bu fırkanın günahını, cezasını bu fırka arkalık tattıraman. Yani bu zulüm kula başlaydı. Bir fırka Allah bilen ortasında muamelesi yamanlaşken Allah başka bir fırkanı çıkaradı da bu fırkanın önünde zulüm kılıyken koyardı. Halikini günahı sebep cezalıydı hem şuna kıldı. Ki gün o fırka hem uzun abadda zalim bulup gitse onu hem roparasında başka bir fırkanı çıkaradı da onu o azablaydı. Bunu kurtulup biz hazır günde bunu. Müslümanlar gürük gürük fırka fırka hemen birbirini sokken, hakaretleyken, öldürken, atken, suyken birbirini aşağı kakaladı. Demek ki kalen benim muammanın içimi kayırge bir takıl yaptı. Hemen uzakıya. Beni zulüm kıldı, öldürdü, suydu diyotkenler. Doğru öldürdü, suydu, zulüm kıldı. Onu hem cezası kiledi hal uzunu. Boşka fırkadan. Kire tuttu hem kuru yapbiz. Adam birinci derecede uzudaki ıslahatka karış gerek. Allah tekrar etti yapısı cüzet birgen kim zulüm kısa sizlerge sizlerden taca uz kıyılardı. Lekin muamma bu bilen yeçilmeydi. Adam böyle uçunu aladı bu bilen doğru. Lekin yeçilmez o. Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bana şu nersene Allah haber kıyanda ettiler ki hazihi ahvan. Şunu asanlar aldılar. Demek Allah ümmet günahki batıp keti vurgenden ki bala cünetçi tayin. Fakat Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dua kıldılar Osman'dan düşmesin şu bala. Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dua kıldılar yerden kimesin şu bala. Nege? Çünkü Osman'dan çüşse, yerden kese adam tavba kılıçken yürümeye kaladı. Bir keçede basadı uladı hamma. Lekin bana bu da hangi ümmet fırka fırka bulgeni bilen. Bunusu ki ceza verirse, bunusu ki ceza verirse adamda bir tohta fikirleşke imkan buladı. Demek ki bunu diye buluyordu. Men yaman adam buldum bu uzuş. İhtimal şunun için bana geliyordu degen fikirleş, unileneşke fırsat buladı. Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetke rahimliliğinden ana şunu terlediler. Çünkü razı mendiler. Hadihi ahvan. Anış o sonra oldu geldiler. Çünkü kaçışki imkan var. Bir keçede yeri yutup hemme halakup gitmeydi. Peki bir keçede taş düşüp hemme halakup gitmeydi. Şunun için hem Allah savta azab deyip. Azab kamçısı. Allah hazırki günde ümmeti birbiri bilen saval yaptı. Neme gedese çünkü hiç kim uzunlu bir karay demeydi mi halatıge. Hemme buradaki bilen ağırı. Şunun için ayette devamında Allah dedi ki inna rabbeke la bil mirsad. Elbette Rabbiniz pıstırmada durdu dedi. Şimdi bu korkunçlik ayet yani. İnna rabbeke la bil mirsad. Rabbiniz pıstırmada durdu. Yani mahfi berkinip küzetip oturttu hemen amelini. Cahil ki kendi baştan kuyu vardı. Velillahi meselul a'la bunu tushunish uchun bir tasavvur qiling ki bir odam mesela tomga chiqib eshikdan chiqishini kutib o'tirasiz. Ana shu pistirmada turish degani, mirsod degani. Haligi odam uydan chiqadi ertalab xursand. Uydan chiqqanda boshdan bir paqa suv quyib yuborsangiz. Haligi odam hech narsadan xabar yo'q. Shu boshiga bir paqa suv tushganda ko'zi katta-katta ochilib ketadi. Oyatni bir kelimelerini kareyim, sabba deyip şunun için. Sabba deyip yani şu kuyu var işte yani. Adamın kuzunu açı var yani şu an. Bala kiledi de, kin kuzu açıladı.
Ungacha hamma xursand yashab yuraveradi. Shuning uchun oyatlarning davomi hozir insonning aynan shu xususiyatini eslatadi. Ammal insanu idza mabtalahu robbuhu fa akramahu va na'amahu fa yaqulu robbi akraman. Ana endi inson shunaqa degan. Alloh uni imtihon qilsa-da ne'matlarni bersa xursand yuraveradi. Alloh menga ikrom qilyapti. Alloh berdi, ne'matga to'yib ketdim, ne'matga ko'milib ketdim deb yuraveradi. Alloh haligini tepadan pistirmada kutib o'tiribdi. Boshdan bir faqr azobni qo'yib yuboradi, bir kun ko'zi ochiladi keyin. Bu endi katta mavzu. Oyatni mana shu yerda to'xtaymiz. Demak, mana bu oyatlargacha Alloh taolo hozir zolimlarni eng cho'qqisiga chiqqan zolimlarni bizga eslatdi, ya'ni eng qora kunlarni. Fir'aun uning zulmi, uning qoziqlarining zulmi, Ot qavmi uning zulmi, yer yuzida kibrga ketganligi, Samud qavmi ularning zulmi. Mana bu zulmlarni hammasi qora tunlarni Alloh taolo oyatda aytgandek, vallayli idayasir o'tib ketadigan tunlar ekan bular mana. Hammasi halok bo'lib ketdi, hattoki ulardan nom nishon qolmadi. Shuning uchun ham bugun ham odamlar bu tuzumlarda hozirgi kundagi kunlarni qora kunlar bo'lsa, bu odam uzoq sanamasligi kerak. Alloh oyatda qasam ichganidek, buni ortda keladigan fajr bo'ladi. Mana shu yuqoridagi mavzuni boshdagi oyatni atrofiga tegishli masalalar wal aqibatu lil muttaqin degan. Ya'ni oqibat taqvodorlarniki. Qulu qawli hada astagfirullah li va lakum subhanakallohumma bihamdika va nashhadu an la ilaha illa anta astagfiruka allohumma va atubu ilayk.